hamma eksport qilayotgan mamlakatlaringizda eng og'ir kirishi bo'lgan mamlakat deb bersangiz, nima qilingansiz? Nima qanaqa qilgansiz? Hozir Dubayga qiyin bo'lyapti. Juda o'ta konkurensiya kuchli ekan, raqobat juda kuchli. Hamma bu Dubayda sotilgisi keladi. Keyin bu Dubay hub deb aytdi. Afrikaga chiqarib yuborsa bo'ladi. Keyin GCC'ga o'sha 6 davlatga sotsiz bo'ladi o'tda. O'shanga u bizga juda hozir biz bitta anaqamiz Qozog'iston Rossiyaga nisbatan 10% arzonroq berib bozorga kirmoqchimiz. O'zidan o'rganib topmoqchimiz. O'sha ozgina narx-navo hisobida, keyin bitta biz o'tda bitta yutayotgan joyimiz logistika hisobida. Keyin kun yutish hisobiga, pul tez aylanish hisobiga biz ularga isbotlab beramizki, Xitoy bilan ishlasang, bir yilda 4 marta, 5 marta pulni aylanyapti. Men bilan ishlagan 10 marta, 12 marta pulni aylanadi, isbotlab beraman ularga. Zo'r, ya'ni foydasini hisoblab beraman. Uning hisobini, foydasini hisoblab beraman. Menda mayli 15% foyda qilib, Xitoydan 40% qilganda ham mendan ko'p foyda qilyapti. O'shani isbotlab bergandan keyin ko'pi qiziqib ishlayaptilar endi. Zo'r, ya'ni mahsulotning arzonligi emas, uni foydasini hisoblab beraman. Foydasini. Shunaqa. Zo'r, zo'r. Men o'zi sizga qoyil qolgan narsa, mana birga qaytib kelaman. Qirg'izistonga chiqib keldik, Qozog'istonga chiqib keldik, mana Emiratga chiqib keldik. Har doim chimadan ko'tarib yurasiz. Ichida to'li o'yinchoq. Shunaqa, chunki rasmli narsa bilan qo'lda ushlab turgan narsa boshqacha. Sifatini ko'rish kerak. O'yinchoq sotayotgan odam nimani sotayotganini bilish kerak. Chunki bizda B2B segmentimizni sotayotgan odam necha pulga shuni olyapti, solishtira olmaydi o'zi sotayotganimni. O'shanga men sifatini ko'rsatib berish uchun o'zimni olaman. Qani deganda mana deb ko'rsatish uchun. Men ertaga yuboraman, endi yuboraman demayman, joyida hal qilib ketish kerak. Zo'r.